Assalomu alaykum, tumandoshlar. Drujbada ne gap nomli videomiz bo'ladi. Bugungi sonida tumanda ko'rib tursalar, yaxshi ishlar bo'lib turibdi. Rivojlanish uchun katta harakatlar, xarajatlar qilinib turibdi. O'sib ketisha, tumanlardan, viloyatlardan o'sib ketisha harakat qilib turibmiz, lekin ayrim bir kichkina-kichkina detallar bir dilni xira qilib, bizning rivojlanishimizni orqaga tortib turibdi. Beri bilasizlar, asfalt yo'l, beri kelib yeyishda ko'pchilik endi taksilar ham bor, yoki bir ikki deydi bir idollar bo'ladi, yoshlar. Shular keladi, dam oladi, o'tiradi. Yaxshi, mayli, o'tiring, dam oling. Lekin bunday ketsangizlar, bilmadim man nechik bo'ladi bu asfalt, qop-qora asfaltda shunchakilab shimishkani shunday tashlab, dan bilmadim, lekin to'g'risi qo'pol qilib aytganda mol ham bu darajada o'tini sochib yemaydi, to'g'risi. Kelibsizlar, o'tiribsizlar, dam olibsizlar, bu yerlar ham yana butun musor bo'lib ketganda, bu yerlar nelari tashlagansizlar. Ana yerlardan bor, ana qator shonashini shundan ketganda, man oqshomgi videomda aytib o'tganman, Koreya davlati shu мелкий detal, kichkinagina oddiy bir musorni alohida alohida tashlash orqali zamonda rivojlanib ketgan. Paketingiz bilan kelibsiz, mana shimishkangiz bilan kelibsiz, мороженое ngiz bilan kelibsiz, shular axir qora paketga o'zini solib turib, qaytarib olib ketib, kerakli joyga tashlasa bo'ladimi? Shu yer bir chiroyli bo'lib turadimi? Ha, mayli, xo'p, siz bugun tashlab keting, ertaga yana boshqa birisi tashlab ketsin, unda rivojlanish bo'lmaydi axir. Tumanda shu daraja yaxshi ishlar bo'lib turibdi, orqaga tortadida bunday мелочёвка ishlar. Arzimagan shu bir musorni alohida idishga tashlashni yoki bo'lmasa ishlatib bo'lgan idishlarini, o'zidan chiqqan chiqindilarini kerak joyga tashlamaslik bu o'zi bir katta bir xatoga olib keladi. Ozgina bo'lsa ham shu jamiyatni orqaga tortadi. O'zimizni rivojlanajak bo'lsak, oddiygina shu ina ko'rinishimiz bizlarning. Shundan boshlashimiz kerak. Ne deb o'ylaysizlar? Imkon qadar bir toza saqlashga harakat qilinglar. Bu yer ham shu ota onalaringiz qatori odamlar tozalaydi. Shuning uchun mehnatlarni qadrlaysizlar degan umiddaman. Do'stlar, bu videoga maksimal like bosib, shunchakilab musurat ketib yurgan donishlarga tashlab qo'yinglar. Zero bir o'zini bir kerakli xulosani olsa, chunki ozgina bo'lsa ham bir tanqid kelajak mevasi. Drujbada ne gap videosini obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Kanalda sizlarni ko'rganimizda yana bir marta xursandmiz.